Davlatimiz tomonidan ilg'or zahmatkash tomorqa egalarining mehnati doimiy qadrlanishi ularga yana kuch-quvvat bag'ishlab mas'uliyatini tobora oshirmoqda. Bu esa tomorqa xo'jaligini yanada taraqqiy topishiga xizmat qilmoqda. Mavzuni muxbirimiz Qorako'l tumani misolida davom ettiradi. İstixona xo'jaligini rivojlantirib, yil sayin yuqori daromadlarga erishib kelayotgan zahmatkash ayol. Dar haqiqat Qorako'l tumanidagi Darg'a bog'i mahallasi hududida yerdan samarali foydalanib, bozorlar arzonligi-yu dasturxonlar to'kinligiga barakali ulush qo'shayotgan tomorqa egasi Mastura Qadamova o'tgan yili namunal tomorqachi ko'krak nishoni bilan taqdirlandi. Bu bejiz emas albatta. Chunki u oilasi a'zolari ko'magi bilan har yili istixonada yetishtirayotgan ertangi pomidordan 100 million so'mgacha daromad qilmoqda. Mana bu yil ham qahramonimiz mo'l hosilga allaqachon mustahkam poydevor qo'ygan. Bo'ladi-da, quyosh nima bu Samarqanddan 100 milliondan oshiq daromad qildim. Shu daromadimni orqasidan mana yanada bu yil kengaytirish harakat etdim. Shuni orqasidan mana ko'krak nishoni berdilar. Rahmat, buni yanada bizlarga mas'uliyat his qildiradim. Bozorlarimizga yanada ko'proq mahsulot chiqarishi mo'ljallayapmiz. Biltirkidan da hosilimiz yaxshi. Qorako'lda Darg'a bog'i mahallasi aholisining ko'pchiligi dehqonchilik hadisini olgan. Tuman fermer, dehqon xo'jaliklari va tomorqa yer egalari kengashi vakillari va hokim yordamchisi esa o'zaro hamkorlikda tomorqa yer egalarini har tomonlama qo'llab-quvvatlamoqda. Men hokim yordamchisi sifatida mahalladagi 20'dan ortiq xonadonlarga imtiyozli kreditlar asosida issiqxonalar tashkil qilib berishga ko'maklashdim. Hozirda mahallamiz hududida mana shu fuqarolarimizning issiqxonalar tashkil qilib, bodring, pomidor yetishtirmoqda, 90 bosli ekinlar yetishtirmoqda. Ulari ham bandligi ta'minlanmoqda, ham bozorlarimizga sifatli mahsulotlar, qishloq xo'jaligi mahsulotlari yetishtirib bermoqda. Imtiyozli kreditlar asosida tashkil qilingan issiqxonalarda fuqarolarimizning qilayotgan mehnatlari besamar ketmayapti. Ma'lumot o'rnida shuki viloyatda o'tgan yili yerdan samarali foydalangan jami 187 nafar kishiga davlatimiz tomonidan ilg'or fermer, namunali tomorqachi, mehnatkash dehqon ko'krak nishonlari taqdim etildi. Mehnati qadr topgan Masura Qadamova kabi fidoilar esa bundan yanada ruhlanib, yurtimizdagi oziq-ovqat xavfsizligini ta'minlashga munosib hissa qo'shmoqdalar. Aynı paytga qadar